Hattoki quyosh paneliga ham ten bor, akalar, mana. Akalar, ten markaziga mehmonga keldim. Ko'rishinglar mumkin. Juda assortiment ko'p. Qarang, akalar, kimga qanaqa ten kerak? Hattoki quyosh paneliga ham ten bor, akalar, mana. Hali hech qayerda yo'q bular, akalar, mana. Ko'rishinglar mumkin. Hattoki quyosh batareyasiga. Misol uchun pechkamizdir, bilish pishiradiganlarga ham bor, akalar. Saunadagi akalarga ham bor, hattoki ko'rishinglar mumkin. Endi Aristonni tendini gapirmasam ham bo'ladi. Hamma Aristonga bor tenlar, hattoki Sunny, Rele hammasidan bor, platalargacha bor, svitlargacha bor. Kimga qanaqa tenlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda raqamlarni qoldiraman. Bemalol telefon qilaverasiz. Доставка larimiz ham bor. Namangan shahar ichi bo'ylab доставка larimiz bepul. Kimga qanaqa ten kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, akalar.